tahlilli bo'lasam agarchi mana shu jo'xa bo'ldi. Bu sefergi videomizda biz Minecraft.21.02 versiyaga modlar ko'ramiz. Modlar Telegram kanalida. Xo'sh, bu patch versiya. Ketdik. Xo'sh, hozir bo'ldi. Hozir hammasi modlar qo'shib olamiz. Top 3 ta oldi, top 3 ta. Gerçi videodan kliponak videoda yoqimli bo'ldi. Tak, mana oldi, krom oldik. Mana ham krom oldik. Azalla FPS-dan qo'shib olishimiz kerak. Qo'shilganlarda mana qo'lman katta. Javoda mana katta qo'l. Keyin yana mana shu edi. Suvni ko'rdim, suvga mana tutib oldi. Xo'sh, qaranglar. Nu uncha kuchsiz. Yani uncha yaxshi şeydir emas. Nu men shunday video olaman. Chunki men telefon kuchliroq, shunga menga bo'laveradi. Menga bo'laveradi. Sizlar kuchli bo'lsa agar kuchli bo'lsa albatta men lechkamga o'tib tashlab qo'yadi. Hamma shunda video olib ko'raman shu yerda. Ya'ni o'zi shu yerda bo'lsa albatta tashlab oladi menga Telegram lechkamga. Aytgancha ularni Telegram kanalimni silkasi onda bo'ladi, nima? Kommentariyada bo'ladi. Albatta siz o'tib qo'ying albatta. Dahshat modlar bor. Keyin bu men o'ynayotgan Minecraftni tashlab qo'yibman modlar. Albatta uni qo'ying. Shuning mana bola ashida deb anamayapman. Mana u fish. Shikayatchi bola menga obuna qo'ydi, tez 600 ta o'raylik. Minecraft bo'lishi kerak. Shikayatchi men xayr bo'lasizlar, mana shu jo'xa bo'ldi. Albatta Telegramga o'tib obuna qo'ying, tezroq men uni 100 ta bo'lmoqchiman. Xayr.